Hurmatli kuzatuvchilar, shaxsan o'zimga ham bu savol berildi. Juda ham ko'pchilikka beriladi. O'rtoqlarda orasida bu tema ochiladi. Qanday tema desalaring, qanday savol keldi desalaring, sport bilan shug'ullanib, sog'lom turmush tarziga rioya qilib, kerakli bo'lgan mineral vitaminini ichib yurganlarga qanday xohlasa shunday yashab turganlar aytarkanda, mana darkan 40 ga kirdik yoki 45 ga kirdik yoki 30 ga kirdik yoki 35 ga kirdik. Ha? Sen bilan bizning nima farqimiz bor? Hech qanaqa farqimiz yo'q-ku. Sen bu tomonda yursang ham. Bizda qangisan? Biz ham xohlagandaqa yashasak ham, ichamiz, chekamiz, sport qilmaymiz, lekin bir xil biz deyshadi. Ha, 45 yoshgacha odam jismonan baquvvat bo'ladi. 4-etajda yashaydigan, 4-etajga yugurib chiqib tushib, hech nimani his qilmaydi, zo'r turaveradi. 1 soat, 1,5 soat mazza qilib trenovatkasini qilaveradi. 2 kilometr, 3 kilometrga yengil yugurib borib kelaveradi. Jismonan baquvvat bo'ladi. 200 ta, 250 ta, 300 ta arjimani qilib qo'yaveradi. Muammo bas 45 yoshgacha bu narsa. Zo'r his qiladi erkaklar o'zini 45 yoshgacha. Mana shu aytgan narsalarni yengil qiladi. Lekin 50 dan keyin hammasi ko'rinadi. Men ularga aytaman, sizlar bilan 50 yoshdan keyin Xudo xohlasa gaplashamiz, farqimizni ko'ramiz deyman. Sog' bo'linglar.